Ketdik. Машалла. Бул жак потологу канча? Бияк 320. 320 уже. 320 буяктар. Бул жерде сырттан ham кирген жерибиз бар. Көрсөң болот. А сырттан эле көрүп чыгабыз бул входду. Да, сырттан кирип, анча мынча келип, дос топурлар келип калганда кээ досум жатыр, кирип ушул жерден эле. А үйдү основной зонасынан тура отдельный гостевой зона болуп калат. Киришпей эле ушул жерден келип, анча мынча мейман келсе, дос топурлар келип калганда отуруп, ушул жерде телевизионный кылайлы деген оюбуз бар, ол жерде намазканабыз бар. А бул отдельный намазканабы, мына биринчи канабыз? Намазкана, отдельный намазкана. Кана, бисмилля. Намазкана деле өтө чоң экен. Квадратыбыз канча намазкананын? Намазканабыз 20 квадрат буяк. 20 квадрат. Бул жерибиз отдельный намазкана болот. Машалла. И заодно бир комнатабыз, холодный зонабыз бар буякта. Келин балабыздын холодный зонасы буяк болуп атат. Бакалея деп коебуз. Освещение бар экен, а? Да, пока кичине беспорядка, эми курулуш этабында жүрөбүз. Түшүнөбүз. Болду, болду. Бул жерлер уже ушу айтып өткөндөй холодный зона. Консервация турат, анча Погреб экен да, Назима? Да, чистовый болот, ушундай төшөк жыйнаган жер, ушундай жерлер ушул жерде турат.